Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana to'lon bor. Do'stlar, bugungi videomiz yana qo'ylar bo'yicha bo'ladi. Akmal aka Fayziyevni qo'yxonasidan olyapmiz. Qo'chqorlarda mana yangi qo'ralar qurilib, yangi qo'chqorlar tashlangan. Videomiz yoqsa, kommentariyaga o'zingizning fikrlaringizni bosib bildirib, like bosib qo'yasizlar do'stlar. Bo'lmasa bizlar videoni boshladik. Bir qator oldin qo'ylarni bir ko'rsatib ketamiz. Mana qo'ylar hammasi. Salgina xonasi sal qoramoq ekan, ham kechroq bo'lib qoldi. Qo'ylarni yemdi yapti. Yem yeyish vaqti. Yangi qo'raxonalar qurilib, yangi qo'ylar tashlangan hammasi. Bir hafta 10 kun bo'ldi joylashganiga, mana shunday qatorasiga. Xo'p, 9 ta kletka, 18 ta qo'y. Bular akalar hammasi qurbonga tabba qilyapti qo'ylar. Birontasini aybi yo'q. Oldindan qo'ylar zakaz bersalaring bo'ladi, qurbonga tab. Xo'p. Ozgina qo'ylar yeyishini tomosha qilamiz. Akmal aka, bular necha mahal ovqatlayapti? Hozircha 2 mahal beryapti. 2 mahal? 2 mahal yem, ha? 2 mahal yem. 1 mahal xashak. 2 mahal xashak. Har yemdan keyin xashak berdilar. Yemdan keyin xashak, ha? Bular maza qilyapti. Halaqt verme degende yığılıyordu kolum. Kuraları yan yığılın ya. Ma polaga qanaqa yoqot ishlatgansiz aka bunu? Dvasatka. Dvasatka ya? Dvasatka ishlangan. Polaga devasetki işlenip eşikler hani iki eşik bitti açıladı gön bolu su vidişler ahırlar alın eri gön kılın ya ha? Ha fakirler koyuladı bu fakirler de hem koyu kursa tamıza gön gel bu fakirler hem çünkü maslaşken fakirler hem turadı ben şu tatipte fakirler hem koyulu oradan her bitti koyulu aldı da bitti Fakir var. Eşiklerim. İki de eşik bitti bu açıladı. Bazı su koyu bulmaydı. Koyla yiyin diye buldu. Bunlar tuymadı kanka. Yine arkasında haşak verildi. Ne demek haşak veriyor? Yerin kalkın. Yerimoq beda aralashig. U ham drablikadan chiqariladi, ha? Ha, drablikadan chiqarilib, maydalanib. Hozir akalar, xashaklarini ham beramiz, shu berish jarayonlarini ham ko'rsatamiz. Mana ekan do'stlar, xashaklarini ham berib bo'ldik. Xashak yeyish jarayoni. Qo'yga mana bunday qotir tushadi. Mana shunga evermektin degan to'q qo'llaniladi. Bular mana xavfli narsalar emas. Shunday qo'ylar yemga kirgandan keyin mana shunaqa evermektin degan to'q qo'llaniladi, keyin yam degan mazi bor, shu mazidan surtiladi. 21 kundan 28 kungacha yo'qolib ketadi. Bu yerda sementarchalar. Akmal aka, bular nomi nima edi? Bular nomi nima edi? Ha? Ha?
Yo, az nima deyotgandingiz? Ha, bular Akmal akaning yo'lbarslari. Bular yo'lbarslar. Bular ham mayda mol hali. Nasib yana yilga katta bo'lib ketdi. Mahalladagilar agar pulga kerak bo'lsa, xuddi shunday qoraxona yasab beriladi. Mahallada yashaydigan odamlar ko'p chiqyapti. Akmal akadan so'rasalaring, o'zi odamni topib beradi. Yasab beradi. Shu qoraxonani bitishiga 5 million so'm pul ketgan. 5 million ketdan Akmal aka shunga? Yo, 6.5 million. 6.5 milyonga yaqin ketdi. Xullas 6 bilan 7 ning o'rtasida-da. 18 taligimi bu? 10 ta, xullas 9 ta kletka, 18 talik. Hamma narsasini sotib olingan. Elektrotigacha. Gayka bo'lutigacha sotib olingan. Qancha shuncha pulga tushdi. E bu bemalol bo'linib ajralar. Bu ajralar-da bu? Bemalol xullas shunday yerdan bu yerga olib boshqa joyga ko'chirsalaring ham bo'ladi. Xullas mana orasiga temir emas, mana undaqa yog'och qo'yib yuboring. Bu ham 50 sotka, aka. 20 sotka. 20 sotka. Bular ham 20 sotka.